Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugun yakshanba, Namangan Hasanobod mashina bozoridan video obzorlarni qilyapmiz. Qilish davom etyapmiz, hurmatli do'stlar. Sizlarga sotilgan va qaytgan mashinalarning video obzorini qildik. Qandaydir kamchiliklar bo'lsa, yozib qoldirsalaring, xursand bo'lamiz. Sababi kanal rivojiga xizmat qilamiz. O'zlarini ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan Nomoxon Nodirov. Qanday bo'lmasam ketdik. Aka, sotildimi? Sotilmadi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugun yakshanba, Namangan Hasanobod bozori. Aka, sotildimi? Qanchaga? Yo'qmasa bilolmaymiz. Xo'p. Aka, sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? Nechinchi yil? 15. Краска toza? Xo'p, 15. 5000 sotildi. Bermasmi? Sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? 11 5 8. Aka, sotildimi? Qanchadan qaytdi? Nomer aytaverasizmi? 94lik 504 1054. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Aka, sotildimi? Qanchadan qaytdi? Har xil. 96, 97, Xo'p, nomeringizni aytib yuboring. 93, 93lik 512, 512 32, 32 59. 59. 22, 46 ming yurgan, top toza. Top toza 22. Assalomu alaykum, hojba, sotildimi? Qanchadan qaytdi? 2,5 dan qaytdi. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 7 mingdan qaytdi. 2018 7000 dan qaytibdi. Sotildimi? Sotilmadi. Sotildimi? Sotilmadi. Aka, sotildimi? Yo'q, yo'q. Qanchadan qaytdi? 16 dan qaytibdi aka. Aka, sotildimi? Sotilmadi. Qanchadan qaytdi? Xo'sh, 4800. 4 nechinchi yil? 16. 16 toza. Nomeringizni aytib yuboring. Краска si bor bitta ikkita. Nomeringizni aytib yuboring. 97lik. 97lik 426 426 00 20. 0022. Aka, bozoringizni bersin. Mana, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? Nechinchi yil? 8000 dan qaytdi. 16. 16 toza. Nomeringizni aytib yuborasizmi? Xo'p. Birinchi pozitsiya. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 10200 dan. Nechinchi yil? 21. Yurgani qancha? 89. Nomer aytib yuborasizmi? Avtomat korobka. Avtomat. 95lik 699 70. 70 00. 95lik 699. 699. Mana. Sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi, aka? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi, aka? 200dan 7200dan. 7200 dan qaytdi. Nechinchi yil? 20 87 ming. 20 87 ming yurgan. Aka, sotildimi? Qanchadan qaytdi? 8 ming. 8000. Nomeringizni aytib yuboring. 95lik 042 042 50 45. 50 45. Nechinchi yil? 19. Mana, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Assalomu alaykum. 2000dan. 2000 dan. Nechinchi yil? 2008. 2008. Mana, hurmatli do'stlar, 2000 dan qaytdi, 2008-yil. Sotildimi, aka? Qanchadan qaytdi? 3000. Nechinchi yil? 13. 3800 dan qaytibdi, hurmatli do'stlar. Sotildimi, aka? Qanchadan qaytdi? 5000. Nechinchi yil? 13 avtomat 5000 ga berilmabdi. Sotildimi, aka? Qanchadan qaytdi? Nechinchi yil? 19ga 20 33 ming yurgan toza. 19 ga 20 33 ming yurgan, toza ekan. Aka, sotildimi? Sotilmabdi. Aka, sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? Toza. Yurganicha? 18 aka. Sotildimi? Ha, Qanchaga? 6 ga. Nechinchi yil? 15 aka. Sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi? Sotilmabdi. Aka, sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? Best. 3000 ga bermadi. Nechinchi yil? 12 toza. 3000 ga berishmabdi. Sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? 2009 3000 sotildi. Sotildimi? Sotilmadi. Aka, sotildimi? Sotilmadi. Ana. Sotildimi? Qanchaga? 97ga. Nechinchi yil? 17 9700 sotildi avtomat. Sotildimi? Javob berishmadi. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Yo'q. Qaytgan aytmaydi. Xo'p. Nomer aytib yuboring. 95lik. 95lik 846 846 16 16 60 nechinchi yil? 2010 300 ming yurgan. 2010 300 ming yurgan. Mana qiziqqanlar telefon qilaverasiz. Sotildimi aka? Qanchadan qaytdi? To'g'rimi ekan kam bu. To'g'rimi ekan? Nomer aytib yuboring. 91lik. 91lik 91lik 293 0010. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Maskangizni so'raymiz. Aka sotildimi? Sotildimi? Nechinchi yil? 86 ming yurgan toza. Nomer aytib yuboring, avtomat korobka. Avtomat korobka 9 ming kam bor. 77 312 90 77 312 90 90 01. Bozorlaringni bersin. Mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilishingiz mumkin. Kim sotilmayapti aniq. Sotildimi? Nechinchi yil? 2017 2017. Nomer aytib yuboring. 50lik 50lik 009 009 67 67 02. 02. Kraska toza. Erta betda Erta betda bor. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Bozoringizni bersin aka. Ikkinchi pozitsiya. Aka sotildimi? Sotilmabdi. Qaysi kanalda bu? Mo'minxon Nodilov aka. Sotildimi? Qanchaga? 7,5. Nechinchi yil? 19. Toza. 7,5 sotildi. Bir nasib qilsin. Sotildimi aka? Xo'p. Sotildimi? Sotilmabdi. Biladigan sotildi. Sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi? Sotildimi? Sotilmabdi. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Nomer aytib olasizmi? 50lik 721 52 54. Aka bozoringiz bersin. Nechinchi yil? 20-chi. Yurganicha? 100 ming bo'lib qoldi. Bozoringizni bersin. Ha, Nexia bir so'raymiz. Sotildimi? Ha, sotiladigan emas, sotiladigan emas ekan bu. Xo'p. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 44dan. 44 dan. Bozoringizni bersin. Sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? 19 8600 ga sotilibdi. Sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi? Birovni mashina. Ha, birovda. Xo'p. Sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? 25 12450 ga sotdi. Sotildimi aka? Qanchaga? 81ga 2015. 2015 81 ga. Buyurib nasib qilsin. Sotildimi? Sotildimi? Hurmatli do'stlar, bu Sparkni Sparklar videoyimizda ko'rishingiz mumkin mana shuni. Sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi? Sotilmabdi. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? 8200 dan. Nechinchi yil? 2010 25 ming. 2010 25 ming yurgan, toza. Nomer aytib yuboramizmi? 91lik. Necha? 358 0001. Polni navorot toza. Birinchi, ikkinchi paysami? 1. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Bozoringiz bersin, hoji aka. Ko'p pul so'raymiz. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 2200dan. Nechinchi yil? 15. 15. İki, ming yurgan, kraska toza. toza. Nomer aytib yuboramizmi? 8 258 22. 88 222. Sotildimi? Sotilmabdi. Aka sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Ha, xo'p. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 5300 qo'ydi. Nechinchi yil? 2015 Pro Super konsert. Pro super konsert. Bozoringizni bersin. Bu ham sotilmadi. Sotildimi? Qanchadan? Nechinchi yil? 17. Necha mingga deylar? 7 mingga bermabdilar mana. Sotildimi? Endi sotamiz. Nechinchi yil? 14 aka. Nomer aytib yuboramizmi? 93lik, 93lik 308 308 05 05. 05 05. Kraskasi bormi yo tozami? Kraskasi toza. Kraska toza. Bozoringizni bersin. Mana kirib turaveray, voy, mana kirib turaveray. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Qanchadan qaytdi? Xo'p. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 8.2 58. 58 dan qaytdi. Nechinchi yil? 2011. 5800 dan qaytdi. Sotildimi? Sotilmadi. Sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? 2012. Toza. Bozorlarni bersin. Yana bitta bosib qo'ying. Trekkerni so'raymiz. Yo'q. Aka sotildimi? Yo'q, sotilmadi. Qanchadan qaytdi? 18 18 dan nechinchi yil? 24. 24. Toza. Toza. Nomer aytib yuboring. Qancha yurgan? 20 ta yurgan. 20 ming yurgan. Nomer aytib yuboring. 50 bilan. 50 lik 20 520 77 88. Aka bozoringizni bersin. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Ishlar qaytdimi? Yetishmadi. Aka sotildimi? Sotilmadi. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 5 mingdan. Nechinchi yil? 13 toza, 122. 13 toza 5 mingdan qaytibdi. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Aytishmadi. Sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? 10800 ga. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. 18 19 Ha, 91 342 08 18 342 18 08 18. Xizmat do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. Bozoringiz bersin. Aka sotildimi? Sotilmabdi. Aka sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? 2025 toza. 2025 mana 7550 ga sotilibdi. Sotildimi? Qanchaga? 7300 ga 2018 kraskasi toza, gaz, paz hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Buyurib nasib qilsin. Sotildimi? Hurmatli do'stlar, bu Lacetti'da o'zimizni Lacetti'lar obzorimizda ko'rishlaringiz mumkin. Sotildimi? Nechinchi yil? 2017. Top toza avtomat korobka. Nomer aytib yuboring. 90lik 741 25 22. Aka bozoringizni bersin. Undan do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Sariq salon bejivi. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Nomer aytib yuboring. 94lik 908 11 33. Aka bozoringizni bersin. 5300 ga berib yuborishar ekan mana. 5300 ga Cobalt qiziqqanlar xotirjam telefon qilishlari mumkin. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 4000 4000 100 dollar. 100 dollarga. 2010 top toza 100 dollar. O'shada bo'lsa Nomer aytib yuboring. 94lik 93lik 490 490 94 41. 94 41. Aka bozoringizni bersin. Nomimizda chor. Generalni ham bo'laveradi. Limoda 2010 top toza. 2010 top toza mana. Sotildimi? Sotildimi? Sotilmabdi. Bu ham sotilmabdi. Ana do'stlar, hozir Laboda so'raymiz. Sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi? Buyurma. Biz oldinda shu narxni aytib ketaverdik. Ha. Biz qiziqdi. Sotildimi? Qanchadan qaytdi aka? Nechinchi yil? 14. Toza. 4,5 dan qaytdi, 14 toza. Sotildimi? Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 2200 nechinchi yil? 2004. Bozoringizni bersin. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Nechinchi yil? 13. Toza. Nomer aytib yuboring. 77 77 lik. 701 701 76 70. 76 70. Aka bozoringizni bersin, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Aka sotildimi? Sotilmadi mana, Malibu ham sotilmadi. Sotildimi? Sotilmadi.